Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Mana, xudo xohlasa, aytib o'tgan kvartiramizni bitirdik. Ozma-oz rasmlar tayyorlab oldik gruppamizga. Xudo xohlasa, 0-0 qilib bitkazib oldik. Bu ishimizni под ключ olgan edik. Devor, потолок, pol, hammasi noldan o'zimizni qo'ldan chiqqan. Xudo xohlasa, hozir bitta video qilib ko'rsatamiz. Videoga ko'rib bir baho berib qo'yasizlar. Qani, Ga. Bu muhabbat tarixi dillarda bo'ldi doston. Saharlari shodligu kun botarlari armon. Hech bir oshiq ko'rmagan go'zal edi damlari. Mani ado ayladi bugun sevgi g'amlari. Bugun sevgi g'amlari armon bo'ldi visolga. Damlara, damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara, alamlara. Armon bo'ldi visolga. Damlara, damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara, alamlara. Go'zal edi yorijon, ko'zlari xumor xumor. Davosi yo'q bir dardi uni ayladi bemor. Ko'zlarimga termulib gulim ko'zi yumildi. Tuproqlarga emas, u yuragimga ko'mildi. Yuragimga ko'mildi. Armon bo'ldi visolga. Damlara, damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara, alamlara. Armon bo'ldi visolga. Damlara, damlara yurakni yeb bitirdi g'amlara, alamlara. Bugun yomg'ir yuvolmas ko'zdan oqqan yoshimni.